Алло. А болды, болды. Қачан десең шу пайт көрші ұрамыз? Өзің яқшы дамалдың мұ бүгін? Қатке барамыз. Қатке барын кеп отты. Біласан көмана. Майлы, майлы, хоп. Қазір шашмай тұр. Бөпті, бөпті. Дады? Яқшы тұрдыңыз мұ? Айымет оттылы, тепеге шығаткенсі, нөште қыламыз? Ей, сан бар ұр, мән қоғаз шығаман. Кейін сафар, ешіңіне тақылатып көрген үшін деймі? Бар ұр. Хап, хап. Бөпті, мән өзім көшеге шығып телефон қылама, хап ма? Хап. Қан оғылым, бақват-бақват екен. Қара, озғынлы кейінді. Оғылым кем қауырмейсен ма? Жоқ, дадам, ма тұқымен ем. Бекар емейсен де. Оқшыларың қалай кетіп отты? Яқшы. Ол. Я ем я. Эй, чай пайым ба ма? Ха, хазыр мене чай, дамлы ба ма? Оқшыларың қалай? Яқшы, зор кету атты. Яқында олимпиада екен, ұшанге қатыс бақшыды. О, зор көу. Қарал екен, бірінші орын алмасай? Қафа болы ма? Ебіләсіз өді, мәні бірінші орын алама. Бірінші орын алсай, сәнге яқ соға берімін. Yes! Яны, чайым келді. Ма олым. Рахмат. Ихтият бол, кейп қойма еңу? Қан оғылым, чақынча қан қаттың е? Болмасам, оқшыға кеч қаласам? Қап. Ол. Ердеге чоршым ба. Лайланы тұғырген күні, үнгені мәдіра берішім керек. Дім асам екені, кәтті бүкет олым екен. Әйо, екі күнді сөліп қолады. Нен көрі, яқшы бітті ұзуға берімін. Қымат баға ұзуға. Зор болады шында, құрсан болады. Адасы? Адасы? А? Немелән ойлы басыз? Шынды ма, шүнші ке, хайолым кетіп қапты. Ха. Ертәңге тұғылген күн, есізде е? Нема? Сан қаттан біласын ертәңге тұғылген күн дегені? Вой, бұны ма дегеніз? Неге білмес екен ма? Онасы бөгенінден кеп білемен де? Ааа. Оғылым? Ертеге тұғылен күні зор өтеді насыпсы. Есімді, есімді. Ишларымды орты олай, бірге болар.
Ke o'g'lim. Mayoni. Bo'lmasam, sizlar bemalol choylarni ichaveringlar. Voy. Men ishga shoshilmayman. Xalq shunday demadingiz-ku? Yo'q, yo'q, mayli. Xo'p. Ishlarim ko'p edi azgina. Ol bolam. Tez-tez ovqating yegin. Assalomu alaykum xo'jayin. Mardonbek, qalay ketyapti ishlar? Rahmat, rahmat. Hammasi joyda. Ha, yaxshi. Foyda qachon tushar ekan, foyda? Foyda ertagami? Nasib qilsa, bugun kechqurun tushadi. Ha, yaxshi. Unda tushgan pulni olib, meni kartamga tashlavor. Ertaga menga pul zarur. Lekin xo'jayin, yangi hamkorlarimiz sarmoya kuchayapti. Ularga tashib berishimiz kerak emasmidi? Xohlasang, o'rnimga boshliq bo'lishing mumkin. Uzr xo'jayin. Xo'p bo'ladi. Bu boshqa gap. Bo'ldi, sen boraver, pul faqat kechgacha tushsin. Xo'p, xo'p. Mayli. Labbay jonim. Ha, boraman. Mana hozir ishdan chiqib ketyapman, yo'ldaman. 15 minutda boraman. Tayyor bo'lib tur. Xo'p. Hozir, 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 hozir boryapman. Voy, Ozoda. Ozoda kelibdimi? Voy, Ozoda, voy asalim. Assalomu alaykum. Sog'inib ketdi-yu odam. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi yuribsizmi? Ha, rahmat. Sizni ko'rib xursand bo'ldim. Men ham sizni ko'rib rosa xursand bo'ldim. Kichkinada maktabdami? Hammasi maktabda edi, o'zim ham. Akam qanalar? Akizam ishda edilar. Keling ichkariga, ungacha choy poy ichib gaplashib o'tiramiz. Yuring. Keling, keling. Yo, shirinlikni yemayman, lekin. Mayli. Voy, sizda ancha gapim yig'ilib qolgan. Ha, qalaysan? Yaxshi o'tiribsanmi? Ha, macho, namuncha qolib ketdingiz? Ishlar bilan yurdim-da. O'zingda nima gap? Nimalar qilib yuribsan? Ishlar qalay ketyapti? Ey, menda hammasi yaxshi. Yo'lida ketyapti. Yaxshi deyapsan-ku, lekin menga hali pul bermading. Nima? Shunchaki quruq safsatalarga uchib yuribsanmi? Senga shu yoqyaptimi? Bu nima deganingiz? Hammasini siz uchun qo'yaman-ku, ozgina sabr qilib turing. Qancha yana sabr qilishim kerak? Unda qo'lingda nima kelishini tezroq ko'rsat. Ayol makrindan foydalan. Pul olib juftakni rostlash kerak. Tushundingmi? Ozgina sabr qiling, qo'limdan nima kelishini ko'rasiz. Shunaqa ishlarni qilib tashayman, ko'rasiz. Sen makkorsan. Bu ishda shoshish kerak. Cho'zib bo'lmaydi. Bilaman hayotim. Hammasini bilaman. Mayli, xo'p. Ertaga yo'q pul so'rayman undan. Yo'qolsa yo'qolsin, bo'lmasa pul berib yurursan. Boshqa qiladigan ishi yo'q-ku bizga pul berishdan, to'g'rimi? Sen ayyorsan. Mayli, unda nimadir zakaz qilamiz shu ayyorligingga yarasha.
Ko'ramiz, nima zakaz qilarkansiz. Ofitsiant. Qaravoring. Machoyimga qaravoringlar. Keneye, kechirasiz, chiroyli chinnilarni ko'rdim-da. Rasa shundan olishim kerak komplekt qilib. Men ham ko'rganman, qancha joylarda. Rasa chiroyli zo'r narsalar chiqib ketgan. O'tgan gal bozorga gapirmang. Ko'pini ola olmadim, ozgina olib keldim. Pulim kam edi, yetmadi. Hammayla o'zingiz nimalar oldingiz? Xormanglar. Assalomu alaykum aka. Nimani g'ibat qilib o'tiribsizlar? Yo'q, opa singil, gaplashib o'tiramiz adi. Yaxshi. Sen nima? Allam balo narsalar kiyib olding? Kimdiring o'lib qoldimi? Qop qora kiyib. Yo, ering pul bermayaptimi? Yo'q aka. Abu chiroyli kiyinib yursang bo'ladi, lo'llaga o'xshamay. Har holda singlimsan. Puling bo'lmasa et, o'zim olib beraman. Yo'q aka, menda hammasi yaxshi. Kiyimimga nima qipti? Hadi, pul so'ravermayman-ku endi xo'jayinimdan. Puling bo'lmasa et, mana. O'zingga bu narsa olvol, tuzuroq. Men uyimga kelganingda odam bashara bo'lib kelgan. Keningga o'xshab yurasanmi mashina qilib? Aka, meni pulim o'zimga yetarli. Bilinib ko'rinib turibdi. Qanaqa puling yetarliligi? Sizning pulingiz menga kerak emas. Tushunmadim. Qachondan beri meni pulim begina bo'lib qoldi senga? Ha? Yo, ering. Ko'chaga chiqib 3-4 so'm pul topganiga o'zgarib qoldingmi? Siz oldingizga pul so'ragani kelganim yo'q, aka. Sizni ko'rishga keluvdim, aka. Ko'rishga kelsang, odam bashara bo'lib kelgin. Men uyimga mamnaqa lo'li sifat bo'lib kelmagin, tushundingmi? Keneye, men shoshvatdim. Voy, mayli. Men bora qolay. Yaxshi o'tiringlar. O'tirsiz bo'lardi. Mayli. Xo'p. Bekor qildingiz-da. Tavba qildim. Pul bersang ham yoqmaydi bulaga. To'xta, televizoringiz yoqmay turing. Nima deysan? Boya singlingizni xafa qilib bekor qildingiz. Bekor kiyimini ustidan ko'rdingiz. Ey, sen aqling yetmagan narsaga aralashma, tushundingmi? Nima, singlim shunaqa lo'liga o'xshab yurishiga qarab turishim kerakmi? Agar yoqmayotgan bo'lsa, chiroyliroq qilib tushuntirardik. Ochiq oydin gapirganingizga xafa bo'lib qoldi. Hey. Bo'lsa bo'lursan. Hammasini tushunib yetadi hali. Xo'p, mayli adasi. Ertaga o'g'limizning tug'ilgan kuni. Biron surpriz rejalashtiryapsizmi? Bu nima deganing? Nima, men senga bekorchiga o'xshaymanmi? Bundan boshqa ishim yo'qmi mana? Ana, pishiruvlar olib, o'zing tabriklayver. Bular bo'lmasga boshimni og'ritaverma, shuni gaping. Ey, yosh bola narsa tug'ilgan kunni qattan tushunadi. Lekin adasi, baribir o'g'lingiz.
tug'ilgan kunini qilishimizni juda xohlagandi-da. O'rtoqlarini, tengdoshlarini tug'ilgan kunini zo'r o'tkazib berishadi. Har keladi, oyim ham naqa o'tkazishibdi deb keladi. Yosh bolaga qo'ysang nimalarni xolamaydi? Mayli. O'zim nimadir qilarman. Bo'pti, chiroqni o'chir, men charchaganman. Birga bo'lar. Ha ha, boryapman. Boryapman dedim-ku. Chiqib ketyapman mana. Aha. Azajon ketyapsizmi? Hoz, hoz chiqib ketyapman. Bo'ldi, bo'ldi. Dada. Haligi Haligi bugun tug'ilgan kunim. Vaqtliroq keling demoqchi edim. Xo'sh, ishlar qalay ketyapti? Mana xo'jayin, men bu ko'rsa, men bu mana bu oxirgi oyi daromad jadvali. Ha, yaxshi. Yusufaga o'zingiz aytganingizda o'zingni qolgan pulini ham to'lab keldim. Lekin adashmasam, u pulga hamkorlarga qarzimizni to'lashimiz kerak emasmidi? Bu yog'ini o'zim hal qilaman. Sen xavotir olma. Mayli, lekin ertalabdan kechgacha telefon qilib joringga tegishdi-da, 2 kun muhlat berishdi. Kim muhlat berdi senga? Hamkorlarimiz? Nima? Menga ya? Ha? Menga muhlat beryaptimi? Ha? Sen esing joydami? Xohlaganimda sarmoya kiritaman. Bularga pul berishga majbur emasman. Bu qanaqa hurmatsizlik bo'ldi? Bekor qildilaring shartnomani. Umuman kerak emas. Unda asosiy daromadimizni yo'qotib qo'yamiz-ku. Mani kimligimni unutishgan ko'rinadi. Sen ham unutibsan chog'i. Yo'q, xo'jayin. Men hech qachon pulga zoriqmaganman, tushundingmi? Bitta hamkor ketsa, hech nima o'zgarmaydi. Xullas, shartnomani bekor qil. Tamom. Mayli, xo'jayin. Men bekor qilaveraman, o'zingiz bilasiz. Yaxshi. Bo'pti, yur. Bosh ofisga o'tib kelaylik. Xo'p. Yaxshimisiz? Namuncha ko'p telefon qilasiz? Yaxshi ham bezovkada telefonim. Nima o'sha chol yoqib qoldimi senga? Buncha qolib ketding? Menga qarang, bo'lar bo'lmas gaplarni yig'ishtiring. Nima qilay? Men firibgarman. Men hozir oldingizdan tez ketishim kerak deb aytishim kerakmi-di? Ha, unda ko'zingga qarab yurgin-da. Pul berdimi? Berdi, faqat sal kamroq hozir. Ertaga qurilish daromadini ham hammasini kartamga tushirib berar ekan. Nima bo'lsa ham shu narsani eplabsan-da, to'g'rimi? Har doim eplab kelganman, bundan keyin ham eplayman, bilasiz-ku. Menga nimadir gaping yo'qmi? Bor. Nima? Siz yaxshi ko'raman. Ha, malades. Bu boshqa gap. Sizchi?
من هم سنه یخش کرم از این هنچ قذب چالگه ایلکش قومنگن تقن بون هر سنه خیالی زیم کلترمین منگه سیزدن باشقه هیچ کم کریم است چال اوزن یولده کمپرلار بلن یرورسن مایله بومسم من شاشاتودم ای نمادر یمیمز ما شنر زکاس کمادیز ما حاضر همه چال کیب قالش منکن من سروچ نکت مسم بومیده باریم باریم سروچ نکتین بابت مایله سروچ نیسورین سروب قالی الو مردان نمه بولده اوزونی گپلشتیم ها خوجین گپلشتم قمت برلیند اوزیگه که من قره این قمت دم بوسن چنرلی ما خوب بولده خوجین بجرمز جده اجایب و بجرم بولش شرط لیکن اونق اوزیل جده قمت اکنده ای نرخن اموما اخمیتیو قنچه دیش سیم ساتوالور خوب مال بابده ما اویده ایدم بابده مال که را گپلشمز خوب یخس دال خوب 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 اغلم بگن تغلگن کنی مکتب ده یخش اوت دم ها زور اوت دم لیکن همه سندوشارم آتاناسی مکتب که کلیب تربک لب که چرده استازم بگن سرادل آیم الان عدین کمت لامده شنگه راست خبه بپ قالدم اغلم عدینش لاری کب اوزین بلسن کن من خاضر اوزمز زور قلب نشان لیمز خب یخش اوترف سلامه اغلم عدیل ده خفه بو مایگن کممت که قوی عدینه اشلاره کپاییب گتیب ده بومسم کلیب سانه مکتبینگی باراردی برگلشه بومسه ادم کسل شام یاقی لیک بولده بولده مایلم بولده بولده خواب تورت یاوری لی عدین یعنی تورتاب کلالم خواب وای دادم که دل شکلی حاضر کنیه سقل مین ایت بار بر مین برا برا اول داده بولش کرده که داده نمیست نه ایت از قلی سلر یخشو ترس لرم اسلام علیکم اسلام علیکم قلی و توات تولگیان کن یخشه من بلشه رحمت ارسلانم کلی قال آلدم گه خب یخشو ترس لرم کلی قال قلی بوات ده زور عدسنو کتوات گهنده ایشی تقلی گنگه عدست بویلده چونه قم اکم کمه دلارم یو ایشلار چپ قبطه سلوت قزب دروری لمن یتیب گیل من دلی جیان ها شنگیم خفه بولده ما ها بایا بیرگن سوغم ما ادنگ بیر وارده لار اغلومی تبرک لب قویگن ازگینا اشلارم بطروالای بارا من دیده من ازمم من اشناق تغلیگن کنلارگه بارالمی قولم منده ینده بوب قولده شنو چون اویلش گریم از راستم دادن بیر وارده لما ها ادنگ بیر وارده لار حاضر بر بریک ساعت بوشب کیب قولده ازلار خب سنگه بیتگه بیتی ما مایله فقط بو سر بوب قوسن دنیاده دایم اکی خیلی انسانلار بولده بره شیرلر اکینسی ایسا قوزلر سنگه سوال قیسی بره کچلی البته ده شیرلر گردیم چونیچون حیات ده هیچ قچان قوزی باب قومگن چوندیم هیچ کمگی اولجی بومگن شیر گوخشب زور بابیر باب میجین خواب اینده کیفیت چرمیم از شنو چون شیر لگینی کرسد کن بگن سانه تولگن کنین کیفیت چرمیم از من دیم شنو اقابو کن منی هم تولگن کنیم که ادم کلان مگم پاید ده منم هیچ نرسن اویل مگم چون دیم خب خوش تولگن کن بود دم شم یقا مز من سنگوزم یقا بیرم شم کردیم انا
Ana. Shuna qilib necha yigirding? 14 ga. 14? Ha. Oho. Men seni bir katta yigit bo'lib 18 ga kirib o'qishni tugatdingmi deb o'ylabman. 14 ga kirdim degan? Ha. Seni adang uylantiraman deb yuribdi. Tezroq katta bo'l, shundaymi? Xo'p. Xo'p. Zo'r bo'ldi. Endi? Yaxshi. Shamma bitta pulimizda davom ettiramiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Qani, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rahmat, amaki. Gap yo'q senga. San zo'r inson bo'lasan. Qani, olinglar. Dasturxonga qaraymiz. Yarimini yeymiz, yarimini qolganlarga beramiz. Hamma ko'rib qo'ysin bizni qanaqaligimizni. Bu yerda sani tug'ilgan kuning bo'lyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga gullar. Senga? Ma. Rahmat. Qani? Param dediz noziga. Rahmat. Juda ham chiroyli ekan. Men yoqtirgan piyom gullar. Yoqdimi? Biram ochilib ketibsan-ku bugun. Rostami? Nima, oldin xunumidim? Yana ham ochilib ketibsan demoqchiman. Bugun tug'ilgan kuning-ku. Xursand qilay dedim-da. Bo'ldim, menga boshqa hech narsa yo'qmi? Nima kerak edi senga? Yo'yo. Hech narsa. Ayyorsan, ayyorsan. Voy, buncha chiroyli nima bu? Brilliantmi? Ke. Bilasmi, yaqinda shunaqasini xolab turgandim. Voy. Voy, o'rtoqlarimni ko'rib rosa havasim kelgandi. Rahmat. Xursand bo'ldim. Sen xursand bo'lsang, men ham xursandman. Shunaqa katta sovg'a bo'ldi. Buni bilasmi, endi qo'limdan yechmasdan taqib yuraman. Xo'sh, nima zakaz qilamiz? Nima yeging kelyapti? O'zing tanlaysan deb hech narsa ettirmovdim. Shunchaki joy ettirdim bo'ldi. Shunisiga ham rahmat. Menyuni olib kelsang chaqir. Bizaga menyuni bering. Iyadajon, assalomu alaykum. Yaxshimi oldingizmi? Vaalaykum assalom. Telefon o'ynamasdan ovqatingni yesang bo'lmaydimi? Yo'manku. Ha, dasi. Bugun ishdan kelishingizga nima ovqat qiling? Farqi yo'q, xohlaganing qur. Aslonim, sen qalaysan? Yaxshi. Ko'chalarda bola bilan urushib yurmayapsanmi ish qilib? Yo'q. Aqlli bola bo'lgin, xo'p? Xo'p. Oyingni ham javratmasdan uy ishlariga qarashib yurgin, xo'pmi? Xo'p. Xo'p bo'ladi desam. Unda men ketdim. Voy adasi, hech narsa yemadingiz-ku? Vaqtli uyg'otmabsan-da esal kech qolman. O'zi ishtaham ham yo'q. Yaxshi boryadi. Mayli. Yuring bo'lmasa, men sizni kuzatib qo'yaman. Sağ o'g'lim, choyingni ichib olgin, xo'p. Kech qolmagin. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namuncha vaqtma qilmasang, tinchlikmi? Mangachi. Yana. Azgina.
Bitta narsaga pul yetmayapti-da. Oy. Shuni gaplashib olmoqchi edim. Sizni ham ko'rmoqchi edim. Xo'p, shuni kartanga ham o'tkazib berardim. Aytdim-ku, men sizga o'zingizni ko'rmoqchi edim. O'tkazib berishingiz birga bo'lar. Balo sam, balo. Nima deyishni bilasan. Tinchlikmi, nima pul kerak? Chiroyli ko'ylaklar kelibdi boradigan do'konimga. O'shani olmoqchi edim. Yo'q-da men, chiroyli ko'ylakdi. Sal qimmatroq. O'bering. Hop, qancha ekan? 10 million. 10 million? 10 milliongina. Nima sizga hech narsa emas-ku pul, jonim? Hop, hop. Bo'pti, hozir kartanga o'tkazaman, lekin ovora qilding-da. Ovora bo'lmang, kartam bormi-da? Nimaga ovora qilding deysiz? Nima siz meni ko'rganingizdan xursand emasmisiz? Tekshirib ol. Xursandman, xursandman. Bo'pti, kelishga keldim. Nima yeymiz? Nima zakaz qilamiz? Ay, yo'q. Jonim, men hozir boradigan do'konim yopilib qoladi. Men ketdim. Kiyimlarimni olvali endi, to'xta. Tashab qo'yaman o'zim. Yo'q, yo'q. Taksi chaqirib qo'ygandim. Ketdim, yaxshi qoling. Bo'pti. Ko'rishguncha. Tavba. Voy, eshit taqilyaptimi? Sen o'tirib tur bolam. Keling, keling, Shuhratjon. Bolam, amaking keldilar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisiz, yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Akam yo'qmidilar kinoya? Hozir yaqindagina ketuvdilar. Sen qalaysan? Yaxshi, o'z yaxshimisiz? Zo'r. Azgina kech qopman-da. Ha. Hozir chiqib ketgan bo'lsalar. Nima gaplar sizlarda? Qiynalib qolmayapsizlarmi? Yo'q, yaxshi, hammasi. Yaxshi. Yaxshi. Rostini aytsam, Shuhratjon, akangiz lavozimlardan tushib qolganlar. Mashinani ham o'ldirib qo'yganlar. Keyin o'zlari ham siqilib yuribdilar. Direktorlikdan oddiy lavozimga tushib ishlash oson bo'lmayapti ularga. Lekin har kuni go'shtli ovqat yemayotgan bo'lsa ham qora qozonimiz qaynab turibdi. Shunisiga ham shukr. Hecham nolimaysizda kinaga. Shu tomonlaringiz o'zgarmasin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz. Men hozir sizlarga ozgina pul jo'natib yuboraman bolalardan. Kam bo'lsa ham ko'p o'rindada ko'rib qaytarmasdan olib qolinglar, iltimos. To'g'risini aytsam, vaziyat bu darajada yomonlashib ketganini bilganim yo'q edi. Bo'lmasam o'zim bilan olardim. Har holda qisamam jigarimga qilaman. Voy, Shuhratjon, ola olmayman. Akangiz bilsalar xafa bo'ladilar. Bunaqa qila olmayman. Men sizlarga qarz uchun bermayapman, qaytarish shart emas. Olmasangiz xafa bo'laman. Mayda-chuyda ro'zg'orlarga ishlatasiz. Agar xohlamasangiz akamga aytmang. Maylimi? Endi uka bo'lib shu kunlarda yordam bermasam qachon yordam beraman? Xudo xolasa jiyan katta bo'lib ketsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat sizga, Shuhratjon. Boringizga shukr. Sog' bo'linglar. Bo'lmasa men ketdim, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Voy, o'tirsangiz bo'lardi. Bo'ldi, jiyan, ovqatingni yegin, xo'p? Xo'p. Xo'p, keling, yaxshi o'tiringlar. Mayli, xo'p. Hozir bolam o'tirib tur.
Xo'p. Qoyil, bir deganda shunaq qilib, kartadagi hamma pulni o'zingga o'tkazib oldingmi? Nimasini aytasiz? Bitta noska rashma qilgandim. Hamma pulini mening nomimga o'tkazib berdi. Ha, Qoyil, sen yomonsan. Juda ham yomon qizsan. Endi faqat mashinasi qoldi. Shuni ham olsa, hisob. Uchol hamma qilganlari uchun hali javobini beradi. Hali ko'rasiz hayotim. Men siz uchun o'sha mashinani ham olaman. Men senga ishonaman. O'sha ishxonaga keyin sizni boshliq qilib qo'yamiz. Ha, yo'q-e. Mani qo'limdan keladi-yu bilasiz. Sen eplisan. Men ham kim san korxonani rahbarini? Ayoli bo'laman. Unisini o'ylab ko'ramiz. Voy. Bu nima deganingiz? Men siz uchun shuncha ish qilsam, buni o'ylab ko'rasizmi? Hazillashdim. Jahling chiqsa, chiroyli bo'lib ketasan. Siz ham hazillashsangiz, qoshingiz bittasi ko'tarilib, siz ham ajoyib bo'lib ketasiz. Hay. Hazilingiz qursin. Ay. Shunaqa bir-birimizga termolib o'tiraveramizmi? Hech narsa olib bermaysizmi menga? San qiz, qachon to'yasan? Sizni ko'rsam qornim ochib ketaveradi. Hozir ovqatlanaylik, qornim to'yar. Bo'pti, mayli. Ofitsiantga yana o'zim to'layarkanman-da. Yo'q, o'zim to'layman, ovora bo'lmang. Okam, yaxshimisan? Nima gaplar? Tinch yuribman aka, o'zida nima gaplar? Mana bunaqa joylarda ko'rishmaganimizga mancha bo'lib ketdi. Nimasini aytasan? Gapirma. Vaqtimiz yo'q-da. Kecha o'g'lingizni tug'ilgan kunda ham yo'q deysiz, kelmadingiz. Adang berib yubordilar deb bu narsa berdim-da, tushuntirdim keyin. Ishim ko'p edi-da, ulgura olmadim borishga. Lekin men nomimdan borib yaxshi qilibsan. Endi aka o'sha ishlaringiz bolangizdan ham ustunmi? Voy. Kim? Aqllilik qilmagan. Men ham bola chaqammi deb yugurib yuribman-ku. Endi aytdim qo'ydim-da. Meni bilasiz qanaqaligimni. Nimadir zakaz qilamizmi yoki suv ichib o'tiraveramizmi? Endi meni qornim to'q. Keyin bemalol o'tiramiz. Lekin bolangiz tug'ilgan kunini esdan chiqarmang. Albatta, ukam. Durdona. Durdona, qattasan. Nima bir marta chaqirganda chiqmaysan? Voy adasi, tinchlikmi, nima bo'yapti? Shuhratga uyda pul yo'q debsanmi? Nima? Och qolasanmi? Voy adasi, noto'g'ri tushunasiz. Men unaqa ma'noda gapirmadim. Ey, uydagi gap ko'chada aylanyaptimi? Sen hali shunaqa iblosmisan? Noshkur. Yo, adasi, men unaqa ma'noda gapirmadim. Ey, yo'qol bo'ttan. Assana o'sha. Ey.
Yusuf aka, ovqat kelguncha sizga aytadigan zarur gapim bor. Juda ham muhim. Gaplasha olmasak bo'lmaydi. Marhamat. Shu gapirishlaringizga yo'mandi. Bankdan kredit olmoqchi edim. Kredit olish uchun nomimda kattaroq narsa bo'lishi kerak ekan. Bo'lmasam berishmas ekan. Shu narsa yo'qligi uchun kredit ololmayapman. Xo'sh. Mandan nima yordam? Rosa xijolat bo'lib ketyapman-da. Hech kimim yo'q sizdan boshqa. O'shunga nomimga nimadir kattaroq bir narsa olib berasizmi dedim. Ey, dodramasdan, muddaoga o'tibroq gapir. Ammo seni bilaman-ku, qanaqa tulkiligingni. Tulki demang. Tulki bo'lsam ham, sizga yoqaman-ku. Mayli, ilon sezam roziman. Menga mashinangiz kerak. Jinnimisan? Esing joydamisan? Joyda? Yo'q. Bu degani mashinangiz menga o'tib ketdi yoki sotamiz degani emas. Xo'p. Hech kim ola olmaydi. Shunchaki meni nomimda tursa, men kredit olaman. To'lab bo'lgunimcha meni nomimda turib turadi. Hech qanaqa zarar bermayman. Bilasiz-ku, mashinani yaxshi haydashimmi? Xolasiz o'zingiz haydab yuring. Faqat meni nomimda tursa, men shu kreditimni olsam bo'ldi. Yo'q, menga mashinangiz ishonmayapsizmi? O'zingizni qancha joyga olib borib kelganman-ku haydab. Agar pulim bo'lganda, o'sha pulni o'zim berardim senga. Lekin hozir pulim yo'q. Hammas kompaniyaga ketyapti. Senga kredit olishing shunchalik muhimmi? Azgina amallab tursang bo'lmaydimi? Bo'lmaydi, kredit olishim kerak edi, Yusuf aka. Siz ham xafsalam bir qo'ysiz. Yaxshi. O'ylashib ko'ramiz. Rostdan. Bu xop degani emas. O'ylashib ko'ramiz. Xo'p. O'ylashib ko'ramiz deganingiz xop degan hisobiga o'tadi-ku, jonim. Menga yodimasligingiz bilardim. Ovqat yeymizmi? Ovqat yetdingizmi o'zi? Hozir olib kelib qoladi. Olib kela qolinglar, qorni ochib ketdi-yu. Qornimiz ochib ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke. Mayli, uzr, ozgina kech qolib ketdim. Bilasiz-ku, kutirish yaxshi ko'raman. Ko'zingiz qoraysin deyman-da. Sen o'zi qachon vaqtli kelgansan? Hech qachon. Hop. Bitta yangilik bor. Xullas, mamni ko'rishni tushunasanmi? Voy! Mashina meni nomimga o'tkazdingizmi? Voy! Shunga pasportlarimni so'rabsiz-da? Voy! Ja xursand bo'lmay, bir nusxasi menda turibdi. Baribirga meni nomimga o'tkazdingiz-ku, kredit ola olmayman, to'g'rimi? Nima qilsang qilasan? Voy, rahmat, kattakon sizga. Hozir. Bemalol. Alo. Assalomu alaykum. Yusuf aka. Alaykum assalom. Rahmat. Nima gap? Ishlaymi? Haligi ish to'xtab qolibdi ertadan. Ishchilar ortiq ishlamaymiz deyapti. Bu nima deganing? Qanaqasiga?
uchinchi oy pulini ham berish kerak. Pulni olishmayotganligi uchun hammasi norozilik qilishyapti. Endi nima qilsak bo'ladi? Nimadir iloji bormi shuni? Bo'lmasam ishchilarimiz ketib qolishi mumkin. Menga qara. Hozircha hech narsa dema. Hech kim ketib qolmasin. Bu masala bilan o'zim shug'ullanaman. Xabarat. Hozir men bir joyda edim. Chiqib telefon qilib yuboraman. Xo'jay, men sizga yetdim. Ertaga ofisda ko'rishamiz, bo'lmasam. Ha, bo'pti, ertaga ko'rishamiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi dam oling. Ha, bo'pti. Nima, kim? Tinchlikmi? Xo'p, aytganim bilan nimadir hal qilib berasanmi? Yo'q, bo'pti, so'ramadim. Yur shu yerda ovqatlanmaylik, bir pas aylanamiz. Mayli. Mening ham qornim to'q. Ketdik. Ketdik. Yuring. Jonim mani, nastroyingiz yo'q, jonim mani. O'zim nastroyingizni ko'tarib qo'yaman. Yuring. Ay, endi kayfiyat yaxshi bo'ladi, mashinani nomingga o'tgandan keyin. Albatta. Mana olib keting. Voy, bu nima? Valiyeva Zinura? Bu qiz kim? Voy, mashina uni nomida? Nima bo'yapti? Voy. Nima bu? Kim bu qiz? Voy. Dadasi? Dadasi? Dadasi qarin. Ana, baqirasan, tinchlikmi? Kim bu qiz? Kim bu qiz? Ro'yxatdagi qiz kim bu? Zinnura kim u? Kimni nomida mashina? Tanishimni nomida. Iye? Kim u? Qiz bolaning nomiga mashina o'tkazib berasizmi? Ha, o'tkazib beraman. Chunki uni yoqtiraman. Voy! Unda men kimman? Tushunmayapman men hozir. Nima bo'yapti? Nima deyotganingizni bilasizmi? Ha, nima bo'layapti? Bu nima? Opa, yaxshimisiz? Eshikni shuncha taqillatdim. Hech kim eshitmaydi-ya. Bular mashinamizni ko'chadagi jazmanlarning nomiga o'tkazib beribdi. Ovozingni o'chir. Bizi bu yerda hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb og'ir sharoitga ham shukr qilib yashayapmiz. Bular bo'lsa? Ey. Bor chiqib ket butdan. O'zi bu uyda meni kimdir eshitadimi? Hey, bor chiqib ket dedim senga. Kelinga unaqa qattiq gapirma. Esiz aralashmay. Bu nima deganing? Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Nima qilman? Nima qilman? Yomon ish qildimmi? Muhim bo'lib qoldi, o'tkazib berdim, bo'ldi. Shunga shunchami? Muhim deb o'tkazib beraveradimi? Qarab tur, shu ayol seni chuv tushiradi. Yana 15 baravariga minusga kirib ketdi. Yaxshi bo'pti.
Hey, hiç kim şu çürmedi. Umumen çürmedi. Ben o kızı cüdeye mi yakışı bilemem. Siz o, şuna kadar böyle idiken. Ha, yok ey, ben geçerim yapsam mı? Ayol kişide makre yaman boladı. Menem ayol kişimen. Hop, hazır telefon kıçı kurtarar mıyken? Kurtaralı. Kıl telefon, kıl. Kıl telefon, kuramız hazır. Ana koyup koydu. Toxtab turing. İş bilen dur belki, har xil holat bo'ladi. Bo'ldi endi u, seni chopdi. Aksiga olib qo'yam. Uni hayotida yo'qsan endi. Aksiga. Mashinani olib bo'ldi. Aksiga olib qo'yam ko'tarmayotgan. Ha. Bo'ldi, ko'tarmayapti-ku. Endi ko'tarmaydi. Chunki foydalan bo'ldi. Sani endi u uchun qizig'ing qolmadi.